Bugungi ishlarimizdan Kia Sonet mashinasi olib qo'yganmiz. Mashinamizning o'zini zavodskiy monitoriga YouTube navigator funksiyalarini ulab berganmiz. Ko'rishlaringiz mumkin, kontrakam antradarlarimiz hammasi cho'tki ishlaydi. YouTube navigator funksiyalari, Yandex navigatorlarimiz hammasi cho'tki ishlaydi. На светофоре поверните направо. Ko'rishlaringiz mumkin, o'zlari monitorlari, kontrakam antradarlarimiz ham birga bir ishlaydi. Hozir ko'pchilik biladi, multiradarlarimiz O'zbekistondan qo'yish olishdi, ular ishlamayapti endi. Поверните направо. Shuning hisobiga kontrakam Прямо 9 antradarlarimiz километров. cho'tki ishlayapti, yaxshi ko'rsatib, yaxshi ishlayapti. Kimga kerak bo'lsa shunaqa funksiyalar kelaverasizlar. Kia Sonet, Kia Sportage qo'yish. Xitoy mashinlarimiz barchasiga bunaqa funksiyalarni o'rnatib yoqib beramiz. Qo'yish. Oyna ko'taradigan funksiyalarni ham qilib beramiz. Kia Sonet, Kia Sportage o'zini pultiga oyna ko'taradigan funksiyalarni ham ishlatib beramiz. Kelaverasizlar.